Assalamu alaikum aziz obunacılar. Bugün sizler bilen biz Telegram orkali pul işlediğin bot yasasını örgənəmiz. Ondan oldun dostlar sizlerge eslatıp odaman. Kanalga abone olup videoya like basış esten çıkmazsın. Kanalımızda kuzatıp boyutkenler. Ya bir maslahatim. Bu bir qiziqarli narsaga e'tibor bersangiz do'stlar. Hozir statistika analitik, ya'ni statistikani ko'radigan bo'lsak, statistikada auditoriya. Start mana bu ko'rayotgan bo'lsalaring do'stlar. Obunachilar tomosha qilgan vaqt. Meni tomosha qil eng yomonning alam qilgan tarafi shunday bo'ldiki kanalimda videolar tashlayapman meni kanalimga obuna bo'lmasdan videolarni ko'ryapsizlar ekan do'stlar sizlarda hech narsa ketmaydi pul megabayt katta narsa so'ramayapman shunchaki kanalga obuna bo'lib videoga like bosib qo'yinglar do'stlar iltimos do'stlar 1000 tagga yetkazishimiz uchun yordam beringlar do'stlar. Videoni oxirigacha ko'rib, Telegramda mukammal o'z kanalingizni ulaydigan mukammal pul ishlaydigan bot yaratishni o'rgataman do'stlar. Bu uchun bizga har doimgidek bot fazer kerak bo'ladi. Bot fazerdan agar bot yaratishni bilmasangiz, hozir mana va shu video orqali o'rganasiz. New bot buyrug'ini bosasizlar. Agar do'stlar sizlarga nakrutka qiluvchi bot yaratishni o'rgatishimni xohlasangiz, kanalimga kirib, obuna bo'lib, videolardan qidirsalar do'stlar. Nakrutka qiluvchi bot yaratishda anaqasi videosini tashlaganman. Hech qanday PHP kodlarsiz yaratishni o'rgatganman. Hech qanday qiyin emas. Demak, new botni bosasiz, so'ng bot nomini yozasiz. Pul pul ishlash bot pul ishlash bot ana endi bunga anaqa silkasini yaratamiz silkasini xohlagandek pul bot pul bot desak xato yozibmiz pul 234 bot umuman yo'q nomni yozishingiz kerak so'ng mana bu ko'rayotganingiz token userzis token to ssz http ip deb turib yozgan bu degani siz token izlayapsiz shu tokenni bunday bosib tursangiz nusxa oladi so'ng mana php builder bot degan bizni botimiz bor shu botni bitta bosasiz sizlar kirasizlar kirib start bossanglar do'stlar kanal chiqadi o'zi kanalga obuna bo'lasizlar ikkita kanal chiqadi xolos bu agar bu botni qidirib topa olmasanglar shu описаниеda shu butilkasini qoldiraman kirib botga start bosib bemalol botdan foydalana olishingiz mumkin demak shu yerdan ba'zi bir odamlar bundan bot yaratishni bilmaydi chunki bu bot nima sal haqiqat hammaga emasdi sal tushunish qiyinroq bo'ldi bot yaratish degan joy yo'q bo'ldi faqat botlarni yangilash anaqa xullas matta ko'rmayapsizlar avvallari bor edi endi men botlarni boshqarish degan tugmani bir marta bosasizlar bosganlaringizdan so'ng bitta ko'ryapsizlar yangilash butlarni
o'chirish orqaga yangi boot ochish degan tugma turibdi. Shuni ham bir marta bosasizlar. So'ng agar pul to'la olsangiz yoki hisobingizda mana ko'rsatayotgan bo'lsa, mana mening hisobimda 6750 so'm bor. Shu pulingiz agar 13000 kamida bo'lsa, kamida 13000 bo'lsa yoki admin bilan bog'lanib telefoningizga adminga pul tushirib bersangiz, sizni hisobingizga pul tashlaydi. Shu orqali pulli bot ocha olasiz. Lekin hozir biz bepul bot ochishimiz kerak. Bepul botni bosamiz. Endi aytyapti, nakrutkachi botmi yoki pul ishlaydigan botmi deyapti. Pul ishlash botini bosamiz. So'ng hozir bizga tokenni so'rayapti. Avval nusxalab olgan tokenimizni bir marta jo'natamiz. Biroz kutamiz do'stlar, mana. Endi botga o'tishni bosamiz. Siz aytgan masalan ko'rsatib turibman, hamma yo'ldi. Boshlashni bosamiz butunni. Mana. Demak, shu kabi bot ochish. Mana shu agar siz pulli bot ochish, pulli bot bo'limini tanlagan bo'lganingizda, birinchida chiqqan so'z chiqmaydi. Demak, pul ishlash desak, mana. Ko'ryapsizlar, mana yechib olish. Mana qo'llanma bot haqida mana shu tugmalar orqali ular foydalanishadi. Endi boshqarish tugmasini bossanglar do'stlar, shu yerdan siz o'zingizni botingizni anaqa to'g'rilab olishingiz mumkin. Masalan, admin yuzterini o'zgartirishingiz mumkin. Ki orqaga yana bossangiz anaqa qaytarib beradi. Boshqarish bo'limi faqat sizda bo'ladi, boshqa hech kimda bo'lmaydi. Boshqarishdan admin user degan joyga siz boshqasini silkasini jo'natsangiz, ashini botga admin qilib qo'yadi. Siz keyin botdan foydalana olmaysiz. Masalan, botingizni sotmoqchi bo'lsangiz, shunday ish chiqsiz bo'ladi do'stlar. Demak, do'stlar, bunga endi qilamiz. Kanallar degan tugmasini bitta bossamiz. Butun birinchi kanalni bosamiz. Birinchi kanalga userni kiriting. Masalan, biz birinchi kanalimiz user mana ketdi. Bu tugmangizni admin qilmagansiz yoki kanal manzilini noto'g'ri. Kanalga kiramiz. 284 podpischi bor kanal. Kanalga kirib obuna bo'lib qo'yinglar. Opisaniyada kanalni qoldiraman. 284 obunachi mana shu bitta bizni haqiqiy kanal shu bo'ladi. Boshqasiga ishonmayman, mana shu biz o'zimiz haqiqiy kanal. Demak, bu yerga adminlar deb bitta bossak, admin qo'shish chiqadi. Shu yerdan page builder'dan qilamiz. PHP hamma o'rni o'chirib chiqamiz. Bitta havola orqali taklif qilib qoldiramiz xolos. Endi biroz yana boshqarish qilamiz. Kanallar, birinchi kanal. Endi jo'natamiz hozir. Biz narsani endi jo'natamiz. Endi to'g'ri edi. Tushundim do'stlar. Men anaqa silkani yuboryapman ekan. U yerda yuboring deyapti ekan. Qo'ymapman. U yerimiz mana bundek. Bu yerda kanalingizga admin qilmagansiz yoki kanal do'stlar, nodir xatolik. Mana bu narsalarni ochib ko'rish kerak shekilli. Ana.
Endi to'g'ri bo'ladi. Xullas do'stlar, hozir menda nima bo'lyapti? Biroz xatolar bo'lyapti. Hamma botlar menga noto'g'ri ishlayapti. Shu xatolar sababli bu bot ham yaxshi ishlamayapti shekilli. Demak, minimal pul yetishdi, bosamiz. 5000 so'm. Biz buni 10000 so'm olamiz. Mana endi pul ayirish. Masalan, bu orqali kimdir adresini yozasiz. Undan pul ayirasiz bo'lar shu yerda. Pul qo'shish degan joy bor, bu yerda odam taklif narxini 100 so'm ko'proq qiladi. 50 so'm. Taklif narxi yangilandi, 50 so'm bo'ldi. Shu orqali do'stlaringiz bu yerda foydalanib, o'zlar tushunib olishlari mumkin. Demak, bot silkasini, mana shu foydalangan botun silkasi opisaniyada bo'ladi. Telegram kanalimiz ham opisaniyada bo'ladi. YouTube kanalimiz va Telegram kanalimizga obuna bo'lib qolish, obuna bo'lib qo'yishdan chiqmanglar do'stlar. Eng biz bu yerda kanalimizda nima qaysi video chiqarsak, ashnidagi yangiliklar kanalimizga ham tashlab boramiz, xudo xohlasin do'stlar. Keyin do'stlar, bitta yangi bot ochdim. Buni ham silkasi opisaniyada bor. Hozir ko'rsataman. Mana. Yangi bot ochdim do'stlar. Bu botda orqali siz usul olishingiz mumkin. Buni solishni orqali birinchi kanalimiz. Buni bo'lish buni YouTube kanalimiz. Başından bunu soruştuksanız ikide kanalga abone ol çıkarmana. Bir birincisi abone olas Telegram kanal ki onu resim yaptırıp abone bugün sasıklı uç resimde. Şu bu tozun için çözüm zorlas. Kim bu not doğru narsa deydi. Birozdan soy bu öz resimde körüp çıkıp tasdıklaydı. Eğer hata abone olmayan bu ses size sizga bonus ball bermaydi. YouTube kanalidan 2 darsiga obuna bo'lsangiz, keyin 30 olmosga ega bo'la olasiz. Eslatib o'taman, botimizda bitta usul olish narxi 280 olmos. Har bir taklif narxi uchun siz 5 olmos olasiz. Do'stlar, ishonmaganlar uchun hozir yana bitta botim bor. Hozir uni adminligi boshqa yoqqa o'tdi. Ashyo botimda ham usul olishingiz mumkin. Lekin hozirda asosiy boshqarayotgan botim shu bot bo'lib, bu yerda kabinetda bo'lsa, sizda qancha hisobingizni ko'rsatadi. Mana men botga ashyo o'zim 30 tadan taklif qilganman. Bu yerda hozir faol foydalanuvchilar soni 37 tadan tashkil qiladi. Shunaqa bot yasatishda bosinglar, meni silkam chiqadi. Birinchi turgani meni silkam. Spam bo'lsa, pastda bot bor, shunga murojaat qilsangiz bo'ladi. Keyin, sunamer programmasini olish uchun kamida sizda do'stlar 2000 olmos bo'lish kerak. Sababi 2000 olmos u usta berishi aniq programma. U programma orqali siz bemalol usta ola olasiz. Demak do'stlar. Mana shu botda o'zingiz bu botda ham, page builder botda ham hammasini silkasi opisaniyada qoldiraman do'stlar. Demak, podpisha qilishingizdan chiqmasin. Kanalga obuna bo'lib, videoga like bosinglar. Keyingi videomiz xudo xohlasa ertaga chiqadi yoki endinga chiqadi. Bu sizlarni qo'llab-quvvatlashlaringizga qarab. 250 ta bo'lsa xudo xohlasa video chiqadi. Kommentariyada o'z fikringizni qoldiring, savol-javoblar bo'lsa yo Telegramdan yozishingiz mumkin. Kanalimizda meni adminligim bor.
kanaldan topishingiz mumkin meni telegram kanalimizdan, yoki bizni telegram kanalimizdan meni topolmasangiz kommentariyada o'zingiz fikringizni yoki savolingizni qoldirishingiz mumkin do'stlar. Bo'pti, ko'rishguncha do'stlar, kanalga obuna bo'ling, telegram kanalimizga albatta obuna bo'ling. Video yoqqan bo'lsa bitta like bosib qo'yinglar do'stlar. Lekin aniq kanalga obuna bo'linglar. Video yoqqan bo'lsa like, yoqmagan bo'lsa dislike emas. Dislike bosmanglar, bizni kanalimizni saviyasini tushiradi va sizga video chiqara olmay qolamiz.